Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat ixlosmandlari, Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitobini audio tarjima sharhlashda davom etyapmiz. Mana yakuniy darsga ham yetib keldik. Alhamdulillah. Alhamdulillahi robbil alamin. ولا عقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. O'tgan darsimizda yuqumli kasalliklar so'nggi bobini boshladik. Unda chechak kasalligini o'rganib chiqdik. Aynan Tibbun Nabaviyda kelgan ma'lumotlar va qo'shimcha izohlarni keltirdik. Bugun biz inshaalloh qizamiqni o'rganamiz. Tibbun Nabaviyda qizamiq haqida aytiladiki, u ham chechak kabi achchiq safrodan hosil bo'ladi. Kasallikning mohiyati qondadir. Qon tarkibidadir. Ya'ni odamlar oldinlari umuman mikroorganizmlar haqida tasavvuri bo'lmagan bir zamonlarda demak, tabiblar, hakimlar anglashganki, bu yerda kasallik manbai qon, ya'ni kasallik qonda hosil bo'ladi. Uning paydo bo'lishini achchiq safro bilan bog'lashmoqda. Safro deganimizda biz bilamizki, odatda o't yo'llari, jigardagi o't yo'llar, ya'ni biz oldingi darslarda ham aytdik, ichaklarda so'rilgan ma'lum bir oziqalarning qoldiqlari, chiqindilari mana shu safro tarzida namoyon bo'ladi. Eng so'nggi qoldig'i axlat tarzida chiqib ketsa-da, demak, jigarga kelgan mahsulotlar ishlovdan o'tadi. Ma'lum bir oziqa demak, taloqqa boradi, savdo hosil bo'ladi. Demak, mana shu yerda safroning ham achchiq turidan paydo bo'ladi deyilmoqda. Zamonaviy tibbiyot buni bir izohlashi juda qiyin narsa, balki kimdir izohlagandir ham. Bizda tibbiyot oliygohlarida bunaqa achchiq safrodan qizamiq paydo bo'lishi degan gap bo'lmagan. Balki bu yerda kasallikning belgilari namoyon bo'lishi, mana aytmoqdamizki, toshma toshishi haqida va boshqa belgilari, bemordagi kasallik belgilari o'sha infeksiya tufayli bo'lsa-da, infeksiyadan keyin keyingi bosqichda uning ishlaridan so'ng o'sha achchiq safroning ko'payishi va uning keyin kasalliklarga kasalliklarning bir belgilarini keltirib chiqarishiga bir ishoradir. Allohu alam. Qizamiq haqida mana shu ikki gap kelgan ekan Tibbun Nabaviyda, xolos. Bunga izoh sifatida qo'shimcha qiladigan bo'lsak, biz umumiy hozirgi zamonaviy tabobat tilida qizamiq haqida birozgina ma'lumot bersak. Qizamiq bu latin tilida o'sha morbilli deb nomlanadi. O'tkir infeksion bir virusli kasallik hisoblanadi. Yuquvchanligi juda yuqori. Uni o'sha qizamiq virusi keltirib chiqaradi. Kasallik yuqori harorat bilan, tana haroratining 45 gradus, 40 va 40.5 gradusgacha ko'tarilishi bilan namoyon bo'ladi. Og'izdagi shilliq qavatlarda yallig'lanish, yuqori nafas yo'llari, konyuktivit, demak, va terida mana shuni dog'lib, bu bir papulyoz toshmalarning toshishi bilan xarakterlanadi. Umumiy intoksikatsiya kuzatiladi. Ya'ni o'sha infeksiya tufayli toksinlar organizmda butun tanani zirqiratadi. Mana bilamiz, gripp virusida ham intoksikatsiya bo'ladi. Bu yerda ham yosh bolalarda ko'proq kuzatiladi. Yosh bolalarda qaysi bir darajada o'limlarga ham sabab bo'lgan.
Demek yengil hem keçişi mümkün. Ballar ölümüde türlü rivojlanayotgan davlatlarda 1% 1.3% geçe ölüm kuzatilganligi qayd etilgan. Misal uchun 2016 yılda hem bu narsa qayd qilingan. Demek bundan tashqari umuman bu kasallikka sabab bo'luvchi omillar odatda yaxshi bo'lmagan bir hayot tarzi. Oziqani yetarli bo'lmasligi, noto'g'ri oziqlanish va ichimlik suvining yetishmasligi deyiladi. Mana shu yerda aytish mumkinki, kasallikni oldini olish uchun demak hayot tarzini yaxshilash kerak ekan. Bir tarafdan faqat hammani emlash bilan shug'ullanishdan ko'ra kasallikni sababchi bo'lgan omillarini yo'qotish kerak. Agar bir joylarda qashshoqchilik bo'lsa, yaxshi hayot tarzi bo'lmasa, u aholini emlagan bilan nima bo'lardi? Emlashga sarflaydigan pulni o'sha xalqni, o'sha qabilalarni hayot tarzini yaxshilashga, infeksiya o'choqlarini yo'q qilishga harakat qilinsa, maqsadga muvofiq bo'lardi deb o'ylayman, bu shaxsiy fikrim. Emlashni inkor qilmaymiz, lekin bu yerda kasallikning sabablariga, o'choqlariga, omillariga e'tiborni ko'proq qaratish lozim bo'ladi. Kasallikni kelib chiqqandan keyin davosi yoki uni oldini olish uchun shunga yaqin bo'lgan zararli dori-darmonlar bilan insonlarni doimiy emlagandan ko'ra. Chunki bu doimiy emlashga sabab bo'ladi. Aslidagi uni o'zi o'chog'i paydo bo'ladigan joyda hali kasallik rivojlanmay profilaktik emlanish kerak. Lekin butun insoniyatni, butun dunyoni doimiy ravishda avlodma-avlod emlatib yurish bu nima deydi? Masalaning yechimi deb o'ylamayman. Chunki oldingi zamonlarda vaksinalardan oldin ham qizamiq bo'lgan, paydo bo'lib yana yo'qolib turgan insonlarning hayot tarzi og'irlashib bir qashshoqchilik bo'lganda kasalliklar yana ko'tarilgan. Misol uchun sil kasalligi, boshqa kasalliklar og'ir yashash sharoitidan paydo bo'lgan. Demak, uni oldini olish uchun sharoitni yaxshilash kerak. Bilamizki, o'ziga yarasha doimiy emlanganlarda kumulyatsiya hisobiga o'sha vaksina tarkibidagi mahsulotlarni oxirgi so'nggi asrda ko'plab yosh bolalarda turli allergik kasalliklar, o'sma kasalliklari va boshqa kasalliklar, ruhiy, aqliy kasalliklar ko'paygani qayd qilingan. Uni ko'pchilik bir aynan emlash bilan bog'lab isbotlab bera olmayotgan bo'lsa-da, lekin yuqori ehtimollik bilan bu bog'liqlikni boshqa olimlar, mutaxassislar qayd qilib shuni aytib chiqmoqda. Mana hozir davomida aytamiz, o'zi aynan mana shu narsani o'zi an'anaviy tarzda kitoblarda, o'zimizning shu infeksion kasalliklar kitobida, rasmiy kitoblarda statistik ma'lumotlar borki, yoshligida bolalar mana shu yosh bolalarning infeksiyalari, qizamiq, suv chechak, bularning o'lim darajasi yuqori emas. Bular chechak kabi o'ta xavfli kasalliklar toifasiga kirmaydi aslida. Chechakni aytamiz, mana o'ta xavfli deymiz. Lekin suv chechak, bu qizamiq, qizilcha bular o'lim darajasi juda yuqori emas. Agar sharoitini yaxshi qilsa, to'g'ri, demak, ta'minlansa, bola immun tizimi yaxshi bo'lsa, ko'p holatda yengadi. Yengish ehtimoli yuqori. Tabiatan o'zi Alloh taolo bizga yosh bolaga ham yaxshi immunitet bergan. O'zi tabiat qonuni ham deymizki, nuqsoni bo'lgan kasal bolalar o'zi tug'ilishdan oldin nobud bo'ladi, homilada davrida. Yoki tug'ilgandan keyin tezda nobud bo'ladi, bir nuqsoni bo'lsa tanasida. Endi immun tizimida nuqsoni bo'lganlar ham bu kasallikdan nobud bo'ladi. Lekin kuchlilar saqlanadi. Immun tizimini yaxshi bo'lib tug'ilganlar saqlanadi va bu kasallikni yosh bolalarda infeksiyalarni o'tkazish ularning immun tizimini yaxshi shakllanishiga sabab bo'ladi deydi olimlar.
Bu şahsen mening bir özümning gapim emas. Ya'ni aniqlanganki, yosh bolalar mana shu yosh bolalarning infeksiyasi bilan kasallanib, o'zlarida umrbod ko'p holatlarda umrbod ularda immunitet hosil bo'ladi o'sha uchrashgan kasalliklarga. Misol uchun yosh bolalar odatda tepki deymiz, mana shu qizamiq, suv chechak bo'lganlar aksariyati hayotini davomida hech boshqa bu kasallikka uchramaydi. Bunday aytganda ularda umrbod immunitet hosil bo'ladi, turg'un immunitet. Mana bu sun'iy emlashlarda esa vaqtinchalik immunitet bo'ladi. Endi yana bir narsani aytish kerakki, shu yerda muhim narsalardan yosh bolalikda shu viruslar bilan kasallanib o'tgan bolalar katta yoshida bo'lmagani hisobiga ularda katta yoshda bu kasalliklardan o'limning kamayishiga sabab bo'ladi. Nima degani bu? Bilamizki, katta yoshdagilar ushbu yosh bolalarda ko'proq kuzatiladigan infeksiyaga yo'liqqanda og'ir kechadi kasallik. O'limga ham sabab bo'ladi. Ko'pincha esa bepushtlikka, misol uchun tepkida va boshqa kasalliklarda demak shunaqa bir asoratlari bor. Og'ir pnevmoniya, og'ir turdagi kasalliklarga sabab bo'ladi kattalarda kechsa. O'shaning uchun yoshlikda o'tkazgan afzal hisoblanadi. Bu ham bir immunitetni shakllanishi bir tabiiy bir yo'li deb qaraladi. Yana bir boshqa narsaga aytmoqchimanki, boshqa bir gapni shundan boshlagan edimki, mana statistik ma'lumotlarga qaraganda yoshligida mana shunday infeksiyalarni o'tkazgan kishilarda keyinchalik allergiya kasalligi kam uchrar ekan. Bu narsa demak statistik ma'lumotlarda keltiriladiki, ilmiy ishlar shuni ko'rsatganki, bu yerda bir shunday bir effekt bor. O'sha allergik kasalliklarga, reaksiyalarga odamda yuqori rezistentlik paydo bo'lishi yoshligida o'tkazgan qizamiq tufayli immunitetning salgina pasayishi tufayli. Chunki bilamizki, allergik reaksiya bu immunitetning o'ta kuchli qo'zg'alishi. Bu demak qizamiq tufayli immunitet birozgina maromga kelib, salgina pasayishi qondagi T limfotsitlarining ma'lum bir 3 yil davomida demak bemorlarda pasayishi o'sha allergik kasalliklarni rivojlanishini oldini oladi. Yosh bolalarda mana astmalar ko'payib ketgan. Turli xil kasalliklar, allergik kasalliklar ko'payib ketgan. Endi ba'zi ilmiy ishlar bor, ko'proq parazitlar, ichak parazitlarining allergik kasalliklar bilan bog'liqlik demak holatlarini qayd qilganlik ilmiy ishlari ham bor. Ya'ni parazitlarda ichak parazitlarida bolalarda ko'proq allergik kasalliklar uchrash haqida. Lekin shu bilan birga aytamizki, mana hattoki yoshligida kasal bo'lmasdan emlanib yurganlarda ham mana shu allergik kasalliklar ko'p uchrashini qayd qilmoqdamiz. Demak, yana nima ayta olamiz bu borada? Kelib chiqishini mana aytdik. Bu RNK virus, morbilli viruslar oilasiga kiradi. Paramiksa viruslar. Demak, bular tashqi havoda ko'p tura olmaydi. Havo tomchi orqali yuqsa-da, lekin tashqariga chiqqan viruslar 2 soatcha ham tura olmaydi. Demak, ularga mana turli xil kimyoviy, fizikaviy omillar, suvni qaynatish bo'lsin, nur bo'lsin, dezinfeksiya qilinadigan eritmalar bilan ishlov berilsa, yuqish ehtimolligi juda minimal darajaga tushadi. Ya'ni yaxshi sharoit qilinsa, o'zi kasallikni oldini olish imkoniyati keng. Vaksinaga ham ehtiyoj qolmaydi aslida. Demak, havo tomchi orqali yuqadi dedik. Demak, 90%gacha bir joyda bolalarda kuzatilsa, mana bog'chalarda bekorga tez tarqalmaydi bog'chalarda. Yana biz shunday immunologlar, mashhur immunologlarning gaplarini tinglaganmiz. Ular aytishadiki, eski paytlarda o'zlarining ota-bobolarini eslashadi. Bir xonadonda kimdir suv chechak yoki qizamiq shunday yosh bolalarda kuzatiladigan kasal bo'lib qolsa, qizilchami,
Boshqa qo'shnilar atrofdagi bolalar ham o'zlarining bolalarini o'sha kasal bo'lgan xonadonga jo'natishgan ekan. Nima uchun? Shu bolalar yoshligida bir-bir kasal bo'lsin. O'sha bilan uchrashib, salgina ularga qisqa kichkina dozada virus o'tsin. U bola yengil kechayotgan bo'lsa, u bolada aytaylik bir xonadonda bemor bo'lib qoldi, yengil kechayapti. U tuzalaman ham deb turibdi. Ma'lum bir inkubatsion davrdan keyin o'zining yuqish yuqori bo'lgan davri bo'ladi, keyin yuqish davri yo'qoladigan davri bo'ladi. O'sha ma'lum bir davrda bolalarni qolgan bolalar bilan ham uchrashtirib, ularni qolganlar ham atrofdagi bolalar, qo'shnilarining bolalari ham shu kasallik bilan bir kasallanib olishar ekanda, yengil o'tkazishar ekan. Mana bu ham profilaktik kasallanish, shu hozirgi emlashga o'xshagandek gap. Hali kasallik kelmay turib, odamlarni, bolalarni bir demak o'shanga yaqin bo'lgan yengil kasallantirib olish, organizmda o'sha virusni taniydigan immun tizimni shakllantirish va bu orqali haqiqatan bu epidemiya kelganda yo bo'lmasam og'ir turi kelganda organizm uni yengil o'tishga tayyorlanadi. Mana buni biz tabiiy emlanish deymiz. Tabiiy emlanish o'sha bolalarni kasal bo'lganlar bilan uchrashtirib, ularni ham kasal qildirib, bir yo'la yengil o'tkazib olish va bu narsa kelajakda ularning katta yoshga yetganda ushbu kasallikka duch bo'lmasligi. Chunki mana aytdik oldinroq, katta yoshda bu og'irroq kechadi. Demak, shuni oldini olish uchun yoshligida kasal bo'lgan yaxshi ekan. Ayniqsa ayollar uchun ularda mana shu reproduktiv, erkaklarda ham reproduktiv tizimiga qattiq zarba berishi mumkinligini inobatga olib, yoshlikda yengil o'tkazib olgan afzal bo'lar ekan. Mana shunday tomonlarini ham inobatga olish kerak bo'ladi deb o'ylayman. Taxminan 4-kuncha inkubatsion davr dedik. Mana shu davrda tashqarida boshqa odamlarga ham yuqish ehtimoli yuqori bo'ladi. Ya'ni bunda toshma toshkuncha 4 kun o'tadi. 5-chi kundan boshlab, demak, o'sha toshma toshkanining 5-chi kunidan boshlab o'sha bola yuqumli bo'lmay qoladi, atrofdagilarga yuqtirmaydi. Demak, mana shunday qilib toshmalar toshkuncha 4 kungacha inkubatsion period bo'ladi. Hali toshmasi yo'q, lekin atrofga zararli, ya'ni yuqumli bo'ladi. Toshma toshkanning 5-chi kunidan boshlab u yuqumsiz bo'ladi, ya'ni qolganlarga tarqatmaydi virusni. Organizm yengib bo'lgan bo'ladi. Mana shu narsalarni ham bilish kerak, chunki bolalarimizda mana shunaqa toshmalar toshkanda, qizamiq bo'lganda, boshida mana o'tgan darsda aytdik, chechakka nisbatan aytdik, birinchi demak, isitma qilib, keyin toshma toshishi bu xavfsizroq aksincha bo'lishiga qaraganda. Demak, boshda isitma qiladi bola, keyin toshma toshadi. Ana shu isitma davrida demak yuqumli bo'lishi mumkin. Inkubatsion davrida kasallik belgilarsiz kechishi ham mumkin. Demak, yana nima deymiz? Onalardan bolalarga o'tishi ham mumkin. Yana yangi tug'ilgan bolalarda shunaqa sut orqali o'tishi, umuman homiladorlik davrida demak bolaga o'tishi og'ir holatga olib kelishi mumkin. O'zi bu qizamiq eng mavsumi desak, ko'proq tarqaladigan davr dekabr may oylarini orasi, ya'ni qishki bahor fasllari har 2-4 yilda bir paydo bo'lib turadi. Bu shunday bir nima deydi, tabiatda Alloh taolo shunday qilib qo'yibdi, ma'lum bir paytda u paydo bo'ladi, sekin-sekin yo'qoladi. Insoniyat unga nisbatan immunitet hosil qilib turadi. Yangi avlodda ham immunitet hosil bo'ladi. Masalan, ona kasallangan bo'lsa, bolasiga ham o'sha antitanachalar o'tadi va immunitet hosil bo'lishi mumkin. Hosil bo'lmagan taqdirda ular yangi epidemiyaga duch keladi, ular yana yengib o'tadi. Bu narsa doimiy. Ular ham jonzot sifatida viruslar takomillashadi. Mana aytayapmizki, viruslarga nisbatan aytdik, yangi shtammlar hosil bo'ladi. Nega yangi shtammlar hosil bo'ladi? Chunki ular ham yashab qolish uchun kurashadi. Insoniyat ham organizmi ularga nisbatan kurashadigan immun
hujayralarni ishlab chiqaradi. Bu jarayon xuddi jangga o'xshagan jarayon, doimiy ravishda tabiiy kechish kerak. Mana hozir antibiotiklar bilan olaylik. Organizmga biz antibiotik yuboramiz. Bizning organizmimizda, demak, infeksiya, bakteriyalar antibiyotikka nisbatan rezistentlik, chidamlilik hosil qiladi. Biz keyin bilyapmizki, u antibiyotikimiz foyda bermayapti. Biz yangi avlod antibiyotiklarni ishlab chiqaryapmiz. Birinchi pokoleniya, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi pokoleniya turli yangi turdagi antibiyotiklarni ishlab chiqaramiz. Lekin bakteriyalar ham ularga nisbatan o'zlari yangi chidamli avlodni keltirishadi. Demak, bu narsa tabiiy. Shuning uchun bu yerda bu narsani to'g'ri anglab, shunga qarab tabiiylikka qo'ysa, Alloh taolo bizga yetarlicha immun tizimni shakllantirgan har bir a'zomiz bir mo'jizaki immun tizimimiz ham bunday infeksiyalarni yengadi. Chechak kabi masalalar esa paydo bo'lishiga o'zini sabablari bo'ladi. Og'ir urushlardan keyin og'ir bir immungan bir insoniyatning o'zi sababchi bo'lmoqda. Shu sabablarni yo'qotsa insoniyat infeksiyalarning kelib chiqish sabablarini ham yo'qotgan bo'ladi. Doimiy bu yerdan emlashni yo'lga qo'yib, ikkinchi tarafdan aksincha qashshoq mamlakatlarni tashlab qo'yib, juda boylar bilan juda qambag'allarni o'rtasini toifalarni kuchaytirib, mana bu xayr-i ihsonlarning kamayishi, zolimlarning ko'payishi albatta bunda kasalliklarni keltirib chiqaradi. Ming marta emlamaydimi insonlarni? Minglab vaksinalar ishlab chiqib, hamma butun dunyoni emlasa ham, zolimlar agar sharoitni, qambag'allarni haqqini bermas ekan, bu infeksiyalar yo'qolishi amri mahol. Demak, endi gapirsak gap ko'p. Bu yerda mana darsimiz ham yakunlay deb qopti. Menimcha bu mavzuni suv chechak qismini biz keyingi darsga ham qoldirar ekanmiz. Darsimiz 2 dona gapni demak sharhlashga mana shuncha vaqtimiz ketdi. O'ylaymanki, bu ma'lumotlar ko'pchilikka foydali bo'ladi inshaalloh. Yana bitta dars qilib beramiz inshaalloh. Endi bu qizamiqni yakunlashimiz kerak. Umuman aytish kerakki, 1-2 hafta davomida inkubatsion davri bo'ladi. Keyin isitma 38-40 larigacha chiqadi, quruq yo'tal bo'ladi, burundan suv keladi, yorug'likdan qo'rqish bo'ladi, aksirish, ovozning sal olinishi, bosh og'riqlar, ba'zida shishlar, ko'zdagi konjunktivit holati, tanglayda demak qizil dog'lar paydo bo'ladi. Mana shu og'izda ikkinchi kunidan boshlab lunch sohada jag' tishlarining ikki yonida oqimtir demak dog'lar paydo bo'ladi, o'sha qizil demak atrofida aylana halqa shaklida bo'ladi. Buni o'sha Belski, Filatov, Koplik degan olimlar birinchi martasi payqashgan, aytishgan va bu patognomatik belgi, simptom bo'ladi. Qizamiqqa xos bo'ladi og'izdagi toshmalar. So'ng tanada ekzantema dedi. Demak, toshma paydo bo'ladi 4-5 kunlari yuzda, birinchi bo'yinda, quloq ortida, sekin-sekin keyinchalik butun tanaga tarqaladi. 3-chi kundan keyin qo'l oyoqlarga, barmoqlarga bilan mayda-mayda papula shaklida bo'ladi. Ba'zida ular bir-biriga to'planib birikadi. Mana shu narsa uni qizilchadan farq qiladi. Qizamiqda demak ular bir-biriga qo'shiladi. Qizilchada esa ular demak ular qo'shilmaydi. Alohida-alohida bo'ladi. Shu demak ulardan farqli, ya'ni differential diagnostika masalasida. Sekin-sekin demak keyingi kunlarda toshmalar ortga chekinadi, isitma ham qoladi. Toshmalarning rangi sal to'qroq rangga kiradi. Üstte demek teri tashlashga o'xshagan, pus tashlashga o'xshagan yuqa narsa paydo bo'ladi. Bu demek bir necha hafta ham saqlanib qolishi mumkin bu dog'lar. Asoratlar ham ba'zida bo'ladi, asab tizimida, qoshqozon ichakda, bronxit ko'rinishida, sinusit, ensefalit, gepatit, limfadenit berishi mumkin. Bularni demek o'tkir osti
kechishiga qarab asorat har xil bo'ladi. Demek atipik qizamiq ham kuzatiladi, emlanganlarda kuzatiladi yoki immunoglobulin olganlarda. Bunda inkubatsion davri cho'ziladi, yengil kechadi kasallik, mana shunday stadiyalardan iborat bo'ladi. Demek yana nima? Leukocitoz bog'liq, leukocitlarga bog'liq qizamiq ham uchraydi. Bu aynan emlanganlarda uchraydi. Demek emlanganlarda ham bu narsa bo'lmaydi degani emas. Mana hattoki emlanganlarda ana shu leukocitlarga bog'liq bo'lgan qizamiq juda og'ir kechadi degan. Asoratli kechadi degan. Demek kimlardir aytsa bu emlash zararsiz desa, bu noto'g'ri gap. Juda kuchli leukocit bilan bog'liq bo'lgan emlashdan keyingi asorat ham bo'lishi mumkin. Qizamiq immuniteti past kishilarda og'ir kechadi. Demak, o'ziga yarasha differensial diagnostika va boshqa narsalar haqida aytdik. Davosi simptomatik ko'pincha zamonaviy tibbiyotda, lekin xalq tabobatida turli o'simliklar, piyozdan tortib turli virusga qarshi bo'lgan mahsulotlarni bilamiz. Bular alohida bir mavzu. Turli xil damlamalardan bemalol mana shu kasallikda parvarish qilib organizmga yordam bersa, o'zi organizm yengadi. Tez-tez moy chechakli damlamada og'iz chayib turilsa, demak, ba'zi holatlarda asorat oldini olish uchun mana qora sedanadan tortib turli xil, demak, mahsulotlarni berish mumkin bo'ladi. Shuning uchun biz aytamizki, kasallikni asorati o'lim holati 0.02% 0.15% kuzatiladi rivojlangan davlatlarda. Va epidemiya vaqtida, demak, 21-asrda ham Yevropada ham kuzatildi. O'lim 0.004% bo'lgan. 0.28%gacha ko'p bo'lgan ba'zi joylarda. Endi shu darajada buni butun insoniyatni bunga qarshi emlash afzalmi yoki boshqa o'sha holatlarni yaxshilash tabiiy yo'llarni qilish afzalmi degan savol halicha ochiq turibdi. Demak, shu bilan ushbu darsimizni yakunlaymiz. Vaqti ham cho'zilib ketibdi. Savollar bo'lsa, bu borada botimizga yoki shaxsiyimizga yozishlaringiz mumkin. Keyingi so'nggi darsda qo'shimcha javob berishimiz mumkin. Yoki keyingi postlarda bu haqda ma'lumot berishimiz mumkin. Xato kamchiliklar bo'lsa, kaminadan agar yutuqlar bo'lsa, kimgadir foydasi tekkan bo'lsa, ushbu darslarimizdan duoda bo'lingizlar. Allohga hamdlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.